O'tgan asrning o'rtasida Turkiya bosh vaziri lavozimini egallagan Adnan Menderes 1952-yilda NATO yig'ilishida ishtirok etish uchun Fransiyaga safar qiladi. Parijga yetib kelgach, Menderes Turkiyaning shu yerdagi elchisini chaqirib, yurtimizning va musulmonlarning so'nggi xalifasi Sulton Abdulhamid Soniyning oila a'zolari Parijga surgun qilingan deb eshitgandim. G'ayri yurtda ular qanday kun kechirmoqdilar? Nima bilan mashg'ullar? Deb so'raydi. Shunda elchi Sulton oilasining taqdirdan bexabar ekanligini aytadi. Bu javobdan jumbushga kelgan Adnan Menderes elchiga senga 24 soat muhlat. Yo Sulton oilasining manzilini topib kelasan yoki iste'fo haqidagi arizang bilan kelasan deb shart qo'yadi. Biroz vaqt o'tgach Turkiyaning Fransiyadagi elchisi so'nggi xalifa va Sulton 2. Abdulhamid oilasining Parijdagi istiqomat manzilini topib keladi. Shundan keyin Turkiya bosh vaziri Adnan Menderes shu manzilga o'zi yo'l oladi. 2. Abdulhamidning oilasi istiqomat qilayotgan uyga kelgach, Adnan Menderes Sultonning oila a'zolari ishda ekanliklaridan xabar topadi va ularning ish joyiga yo'l oladi. Vatanidagi so'nggi Sultonning oila a'zolarini izlab, Turkiya bosh vaziri Parij chekkasidagi bir kafe bulashxonasiga, ya'ni idish-tovoq yuvish xonasiga kelib qoladi va juda istirobli bir manzaraning guvohi bo'ladi. Musulmonlarning so'nggi xalifasi Sulton 2. Abdulhamidning oila a'zolari Sultonning rafiqasi Mushfiqa xonimdan tug'ilgan 60 yoshidagi qizi Hamida Oyisha Sulton xonim va Sulton oilasining boshqa a'zolari fransuzlarning kirlarini yuvardilar. Ko'z yoshlaridan o'zini tuta olmagan Adnan Menderes Hamida Oyisha Sulton xonimning qo'llarini o'pib, "Onam, meni kechiring. Oldingizga kech keldim," deydi va yig'lab yuboradi. Shunda Sulton oilasining Fransiyaga surgun qilinganiga 30 yil to'lgandan keyin tashrif buyurgan millatdoshi va vatandoshiga qarata Oyisha xonim, "Siz kimsiz?" deydi. Adnan Menderes, "Men Turkiya bosh vaziriman," degach, Usmonli xonimlar ham yig'lab yuborishadi. Fransiya safari nihoyasiga yetgach, Adnan Menderes Turkiyaga qaytadi va mamlakatning o'sha paytdagi prezidenti Jalol Bayarga murojaat qilib, "Men Parijda Usmonli oilasining xonimlari fransuzlarning kirlarini yuvayotganiga guvoh bo'ldim. G'ayri dinlar sultonimiz xonimlarini kamsitish uchun shunda ishga qo'yganiga shubham yo'q. Bu hol musulmon va turk uchun isnoddir. Shu sababdan men ularni af qilib Turkiyaga qaytarish haqida qaror chiqarmoqchiman," deydi. Bosh vazirning bu gaplardan qo'rqib ketgan prezident, "Adnan bey, jim, bu haqda boshqa og'iz ocha ko'rmang. Bu gapingiz kamolist gazetachilar yoki anavi harbiylarning qulog'iga chalinsa, ular g'alag'ovur ko'tarib, harbiy to'ntarish uyushtirib, siz bilan meni qatl qilishadi," deydi. Ana shunda Adnan Menderes cho'ntagidan bir qog'oz chiqaradi va prezident Jalol Bayarga uzatadi. Bu qog'oz bosh vazirning iste'fo so'rab yozgan arizasi edi. Prezidentning bu iste'fosining sababi nima? Degan savoliga javob Adnan Menderes tarix kitoblarida zarhal harflar bilan yozilgan mana bu so'zlarni aytadi. G'ayri yurtlarda, g'ayri dinlarning kirini yuvishdik, past ishlarda xor bo'lib yurgan onalari va otalari, bolalari va qizlari bor yurtga rahbar bo'lishdan or qilaman. So'nggi xalifa Abdulhamidning oila a'zolarini af qilib, Turkiyaga qaytarish masalasi keyinchalik mamlakat parlamentida ko'rib chiqiladi va ijobiy hal qilinadi. Bosh vazir Adnan Menderes Usmonli xonimlari Turkiyaga qaytganidan keyin ham ularning holidan doim xabar olib turdi. Adnan Menderes 1899-yili aslan Qirim Tatar bo'lgan oilada tug'ilgan. Huquqshunoslik bo'yicha tahsil olgan. Mustafa Kamol Otaturk tarafdorlari bo'lgan Kamalistlarning Jumhuriyat Xalq partiyasi a'zosi bo'lgan. Ammo 1945-yili partiya safidan haydalgan. Shundan keyin u bir necha safdoshlari bilan JHPga muxolif bo'lgan Turkiy demokratik partiyasiga asos soladi va ushbu partiya bilan 1950, 1954 va 1957-yillardagi parlament saylovlarida g'alaba qozonadi. 1950-1960-yillarda Turkiya bosh vazir bo'lib ishlagan Ali Adnan Ertekin Menderes 1960-yilning 28-mayida General Jamol Gursal boshchiligida uyushtirilgan harbiy davlat to'ntarishi natijasida o'z lavozimidan ozod qilinadi. Harbiylar tomonidan tayinlangan sud hukmi bilan Adnan Menderes 1961-yil 17-sentyabr kuni Imroli orolida qatl qilingan.